Bismillahirrahmanirrahim. Biz bu videomuzda Suratun Nasr, Qur'on Karimning 110 surasi, Nasr surasininki o'qilishini o'rganamiz. Bismillahirrahmanirrahim. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Birinchi oyatdagi jaa degan mushu madda vacip bo'ladi. Buni 4-5 harf miqdorida so'zimiz. Ya'ni iza jaa deb. Nasrullohi. Ra tafxim, ya'ni qalin to'muqimi. Nasrullohi deb. Allah harfini Allah deb o'qiymiz. Chunki buning oldidagi harf Allah degan so'zning oldidagi harf pish yoki zabar bo'lgan bo'lsa, Nasrulloh yoki valloh degandek o'qiydik. Masalan, qul huvalloh degandek. Agar kasra, ya'ni zir bo'lib qolsa, bismillah degandek o'qiydik. Val fath. Bu yerda to'xtalib bo'lishni val fath deb fathudiki, ma pishni bu yerda fath deb sukundek o'qidik. Va ra'aytan nasa ra bu yerda o'xshashdan tafxim, ya'ni qalin tum o'qiymiz ro deb, ra emas ro deb. Va ra'aytan nasa bu yerdagi nun ixfa ma'al g'unna. Bu yerda qanaqa qilamiz? Nunning ustida to'xtagandek o'qiymiz, to'xtab. Va ra'aytan nasa deb o'qiymiz. Yadkhuluna. Bu yerdagi dal harfi qalqala deyildi. Ya'ni yad asl sukun bu yerda. Sukunni biz o'qigan vaqt, qalqala o'qigan vaqtimizda azroq kasrga o'xshatib o'qiymiz. Yad asli yadni yad yadkhuluna o'qiymiz. Yadkhuluna fi dinillahi. Mana bu dinillahi dedik. Dinillahi deb o'qimaymiz. Fi dinillahi la deb bak la deb nima deymiz? Unda chiqamaymiz. La deb og'zimizni normal ichib, bak a deb atmay yoki bak deb atmay bunda o'qisak bo'ldi. Fi dinillahi lahi afvaja. Afvajan. Bu yerda to'xtagan vaqtimizda turishda afvaja deb o'qisak bo'ldi. Fasabbih bihamdi robbika. Ra tafxim, ya'ni qalin tum o'qiymiz. Fasabbih bihamdi robbika vastaghfirh. Vastaghfirhu. Ya'ni huni uchun biz to'xtaganda turish to'xtasak bu yerda vastaghfirh deb mana o'qisak bo'ldi. Ha, sukundek. Vastaghfir. Agar to'xtamay o'qib qolsakchi vastaghfirhu deb o'qiymiz. Vastaghfirhu innahu deb to'xtagan vaqtimizda vastaghfir deb to'xtadik. Innahu bu yerdagi nun ixfa ma'al g'unna. To'xtaymiz. In deb. Innahu bu yerda vav sag'ir kichik bir vav bor, shunga buni huni hu deb azroq suzib qo'yamiz. Innahu kana tawwaba. Kana tawwaba. Bu yerdagi huni azroq suzdik. Qayta o'qiylik. Fasabbih bihamdi robbika vastaghfir. Innahu
كان توابا. الله تعالى القايد أقول تالي بسورني أدرمي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.